O'zbekistonda suv resurslarini integratsiyalashgan boshqarish bo'yicha milliy muloqot muvofiqlashtiruvchi kengashning birinchi uchrashuvi o'tkazildi. 10 ta mamlakatni o'z ichiga olgan kengash muhokamalarida ko'tarilgan masalalar haqida hozirgi lavhamizda so'z boradi. Bugungi kunda Sharqiy Yevropa, Kavkaz va Markaziy Osiyo mintaqasi Yevropa ittifoqining suv tashabbuslarini amalga oshirish, suv resurslarini integratsiyalashgan boshqarish sohasida suv siyosati bo'yicha milliy muloqotlarga tayanadi. Ushbu milliy muloqotlarga hozirgi vaqtda 10 ta mamlakat qo'shilgan. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, Markaziy Osiyoning barcha respublikalarida aholi sonining ko'payishi, sanoat rivoji, iqlim o'zgarishi sabab suv resurslariga talab va ehtiyoj yildan-yilga oshib boraveradi. Bu vaziyatda suv xo'jaligi sohasini raqamlashtirish va suvni tejaydigan texnologiyalar ko'lamini yanada kengaytirishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Shu sababli yurtimizda O'zbekiston Respublikasi suv xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan konsepsiyasi qabul qilingan. Bugungi kunda respublikamizda 64 ming yerost suv zaxiralari resurslarimiz mavjud bo'lib, shundan ichimlik talabga javob beradigan 25 million kub metr suv zaxiralarimiz mavjud. Shulardan bugungi kunda ishlatilayotgan suvlar 18 millionni tashkil etsa, 18 millionni ichida bor yo'q 7 million ichimlik uchun maqsadda foydalanilyapti. 8 million esa yerlarni sug'orishga foydalanilyapti. Yerost suvlar sathi O'zbekiston Respublikasining 22 ta hududida 5 metrdan 20 metr sathlar tushib ketganligi yuzaga keldi. Bu ularni oldini olish maqsadida qaror loyihasi tayyorlandi. Ushbu qaror loyihasida 22 ta hududda yerost suvidan ichimlikdan boshqa maqsadlarda foydalanishga cheklash hamda bugungi kundagi burg'ilovchi korxonalarni hammasini hisobini yuritish taklifi kiritilmoqda. Markaziy Osiyo bo'yicha oladigan bo'lsak, tahlillarga ko'ra 2050 yilga borib mintaqa aholisi 90 million kishiga va suv tanqisligi 25-30% ga ortadi. Shu sababli Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida suv resurslari tanqisligi muammosini yechish bo'yicha nisbatan samaraliroq va barcha davlatlar manfaatlarini inobatga oluvchi ko'p tomonlama mexanizmlar yo'lga qo'yilmoqda. Nima uchun bu muloqot kerak? Chunki Markaziy Osiyo mintaqasida suv resurslari tanqisligi muammosini tizimli va yanada samaraliroq hal etish, suvdan foydalanish prinsiplarini qayta ko'rib chiqish kerakligini vaziyatni o'zi taqozo etmoqda. Albatta, bu borada 2030 yilga mo'ljallangan barqaror rivojlanish dasturiga amal qilish lozim. Muloqot davomida hamkorlikning yangi istiqbollari qishloq xo'jaligida suv resurslaridan oqilona foydalanish, O'zbekistonda milliy muloqot bo'yicha idoralararo muvofiqlashtiruvchi kengashni tashkil etish masalalarini muhokama qildik. Yurtimizda ilk marotaba o'tkazilgan milliy muloqot yig'ilishida O'zbekistonda suv resurslari sifati va suv obyektlarini muhofaza qilishning dolzarb muammolari, yer osti suvlarini muhofaza qilish siyosati, transchegaraviy suvlar bo'yicha mintaqaviy va ikki tomonlama hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Bu borada Yevropa davlatlari, Armaniston, Qozog'iston davlatlarining tajribalari yuzasidan fikr almashildi.